Assalomu alaykum hammaga. Navbatdagi 290 ga 8 metrlik tarozimiz. Ya'ni platformasi 4 metrdan, ikkita 8 metr bo'ladi. Kimgadir shunaqa tarozilar kerak bo'lsa, aloqaga chiqishlari mumkin. Bu tarozimizni metri 900 dollardan chiqadi. Доставка si ichida, 5 yil garantiyasi bilan. Ko'rib turganingizdek, tarozini hamma joyi temirdan bo'ladi. Ramalari 22 lik do'q tavr, usti 8 lik list bo'ladi. Mana shu o'rtasi ochiq bo'ladi. 5 yil ichida tarozi ishlamay qolsa, buzilib qolsa, бесплатный qilib beriladi. Запчасть i ishlamay qolsa ham almashtirib beriladi. Mana tek qismi. Kimgadir shunaqa tarozilar chiqib kerak bo'lsa, aloqaga chiqishlari mumkin. Bizni manzil Namangan viloyati, Pop tumani. Bundan tashqari mana mol tarozilarimiz, qo'y tarozilarimiz, холодильник lar uchun ruhli tarozilar tayyor bo'lyapti. Mana har xil размер dagi har qanday tarozilar bor. Bu tarozimiz labolar uchun, Kia Kongolar uchun.